demak mana shu misolni ko'p kanalda ko'rdim inglzcha kanallarda tez takror takror uchrab turyapti keling biz ham e, ko'ramiz demak mana hamma narsa berilgan darajalar oshib boryapti demak to'rtinchi darajani topishimiz kerak qarang demak biz ikkitalik uchun formulani bilamiz ya'ni a qo'shilgan bni kvadrati nima ekanligini bilamiz ya'ni bu a kvadrat qo'shilgan ikki a gen, b qo'shilgan b kvadrat bo'ladi to'g'rimi ana endi uchtalik uchun ham keltirib chiqarish mumkinmi mumkin nechtalik bo'lsa ham farq yo'q keltirib chiqarish mumkin biz demak uchtalik uchun keltirib chiqaramiz hozir nima qilamiz mana bu kvadrati formulani bilamizku biz mana bu ikkitasini birinchi ikkitasini yo q farqi yo'q umuman olganda nechtasini qaysi bir qaysi ikkalasini guruhlashdim shu ikkalasini alohida guruhlab oldim bitta son deb o'ylayman demak mana bu bitta son bo'lyapti demak a kvadrat bo'lishi kerak a ni o'rnida so a qo'shilgan b keladi demak a qo'shilgan bni kvadrati bo'ladi qo'shilgan demak ikki a b bo'lishi kerak a ni o'rnida a qo'shilgan b kelyapti b o'rnida s kelyapti qo'shilgan s ni kvadrati mana s kvadrat bo'ldi bo'ladi mana shu formulani yuqoridagi formula bo'yicha ochibiqdi yoki bo'lmasa boshqacha topish ham mumkin mumkindi qanday qilib a qo'shilgan b qo'shilgan s ni ko'paytirishimiz kerak a qo'shilgan b qo'shilgan s ga umuman olganda mana shu osonroq bo'lar ekan lekin farqi yo'q mana endi davom ettirib qo'yamiz mana bu usul orqali mana shunaqa och chiqqanda ya'ni har birini a ni keyin b ga c ga va hokazo har bir hadini ko'paytirib chiqib ochish mumkin ana endi buni ochib chiqadigan bo'lsak a kvadrat qo'shilgan ikki a b demak mana bu a, a bo'lyapti qo'shilgan b kvadrat bo'ladi qo'shilgan ikki demak nima bo'ladi ikki a s ikki a s qo'shilgan ikki b s qo'shilgan c kvadrat bo'ladi ana endi mana shundan a kvadrat qo'shilgan b kvadrat qo'shilgan c kvadrat deb yozib oldim va mana bu hammasidan ikkini qavsdan tashqari chiqarib olsam a b qo'shilgan b s qo'shilgan a s bo'lyapti demak mana bu a qo'shilgan b qo'shilgan c ni kvadrati formulasini keltirib chiqardik nima bo'lar ekan? demak har birining kvadrati qo'shilgan ikkilangani bo'lar ekan har bittasi demak almashib ko'paygan bir biri bilan a b b s a s bo'lyapti ho'p yaxshi mana bizga x qo'shilgan igrk qo'shilgan zni qiymati berilganda 6 ga teng deb berilgan uh, mana shuni yozamiz x qo'shilgan igrk qo'shilgan zet teng olti bo'ladigan bo'lsa keyin ikkala tomonni kvadratga oshirib yuboraman mana buni kvadratga oshirayotganda yuqoridagi shu formula bo'yicha ochib chiqaman demak nima bo'ladi x kvadrat qo'shilgan ygrik kvadrat qo'shilgan zet kvadrat qo'shilgan ikki demak k ygrik qo'shilgan uh, bs demak igrk zet qo'shilgan ik zet bo'lyapti barobar o'ttiz olti bo'ladi a bizga x kvadrat qo'shilgan y kvarat qo'shilgan z kvadratni qiymati bor bu o'n ikkiga teng demak mana buni o'rniga o'n ikkini qo'yib yuboradigan bo'lsak demak bu yoqqa ayirish bo'ib o'adi yigirma to'rt ikkiga bo'ladigan bo'lsak k yrek qo'shilgan igk zet qo'shilgan x ze qo'shilgan x zet teng bo'lyapti nimaga hozir hmm, teng bo'lyapti oh, yigirma to'rtni o'n ikkiga bo'lsak o'n ikki bo'ldi mana ik ygrik qo'shilgan igrk zet shuni qiymatini topib oldim endi nima qilamiz ana endi demak mana buga e'tibor beradigan bo'lsak x kvadrat qo'shilgan yigk kvadrat qo'shilgan zet kvadrat ham o'n ikkida demak o'n ikki bo'lsa bu ham tengda ikkalasi x kvadrat qo'shilgan igrk kvadrat qo'shilgan zet kvadrat o'nikkiga teng bo'lsa bu ham o'n ikkiga teng demak ikkalasini tenglashtirib yuborsak nima bo'ladi hozir ko'ramiz nima bo'lar ekan ana endi o'zi demak boshqa o'sha ko'rgan kanallarimda boshqacha ka ishlanadigan bo'lishi kerak adashmasam lekin nima qilamiz biz yana yani ham mana bu yerda kublik formula borda o'sha formulani keltirib chiqarib ishlagan demak unaqa qilib o'tirmaymiz biz qarang e, nima qilamiz mana shuni ikkala tomonini ikkiga ko'paytirib yuboraman ho'p nimaga erishishimiz mumkin hozir ko'ramiz ikki x kvadrat bo'ladi qo'shilgan ikki y kvadrat bo'ladi qo'shilgan ikki z kvadrat bo'ladi barobar ikki x ygk qo'shilgan ikki y z qo'shilgan ikki x zt bo'ladi yaxshi ana endi nima qilaman qarang mana bu x kvadratdan bitta olaman qo'shilgan deym mana bu y kvadratdan bitta olaman va mana bu yerdagi ikki x ygrik bo'lyaptiku o'shani bu yoqqa qilib o'tkazgan bo'lsam nima bo'ladi yo'q mayli shart emas qarang x kvadrat shunday qilaylik birdaniga mana bu ikki iks ygrikni ayirish qilib o'tkazaman bu yoqqa x kvadrat ayrilgan ikk ikki ix ygrek qo'shilgan y kvadrat bo'ldi demak mana bu yerda nimada qoldi bittadan qoldi bitta y kvadrat bitta x kvadrat bitta y kvadrat qoldi hozircha qo'shilgan deyman qarang yana mana bu bitta x kvadrat qolgan ediku shu yana x kvadratni olaman va ana endi nima qilaman ayrilgan deyman mana bu ho'p ikki ix zetnika qarayman shu ikki iks zetni ayirish qilib o'tkazaman oldiga ikki ixks zetni ayirish qilib o'tkazaman va mana bu yerda ikkita z kvadrat borku bitta z kvadratni olaman demak bu yerda ham bitta z kvadrat qoldi kvadrat x kvadratlar esa qolmadi yaxshi qo'shilgan deyman qarang x kvadratlar ikkita k ikkita 2x kvadrat bo'ldi y kvadratdan bittadan qoldi z kvadratdan bittadan qoldi shu ikkalasi demak y kvadrat deyman va mana bu yerda nima qoldi 2 ygr zet ayrilgan ikki ygrk zt deyman va qo'shilgan o'sha bitta qolib ketgan z kvadratni yozaman teng nol bo'ldi nima qildim hech narsa qilmadim shunchaki mana bu ikki x kvadratni x kvadrat x kvadrat deb oldim ikki y kvadratni ham y kvadrat y kvadrat deb oldim z kvadratni ham demak z kvadrat z kvadrat deb bo'lib oldim va mana bunday qilib o'tkazib alohida alohida guruhlarga ajratdim ya'ni endi shu hosil bo'lgan guruhlarga qaraydigan bo'lsak mana uchta guruh hosil bo'lyapti hammasi formulaga kelyapti mana bu x ayrilgan y ning kvadratiga kelyapti qo'shilgan bu esa iks ayrilgan ning kvadratiga kelyapti va bu esa yr ayrilgan ztni kvadratiga kelyapti teng 0 bo'ldi nima qilamiz hammasi kvadrat bo'lganligi uchun demak musbat sonlar musbat songa uchta musbat sonni qo'shsak nol hosil bo'ladi bundan xulosa qilishimiz mumkin hammasi nolga teng bo'lishi k b nolga teng bo'lishi uchun bu ix yigrekka teng bo'lishi mumkin bo'lishi kerak bu z ga teng bo'lishi kerak bu ham z ga teng bo'lishi bundan xulosa qilishimiz mumkin hamma tengliklardan x teng bo'lishi kerak y teng bo'lishi kerak z ga yuqoridagi shart o'rinli bo'lishi mumkin bo'lishi uchun demak hammasi teng bo'ladigan bo'lsa mana buni nima deb yozib olishimiz mumkin mana buni xohlaganimizdek 3 z -z alt, e, x dei mumkin yoki 3y, 3z farqi yo'q teng olti x teng ikki deymiz bundan y teng ikki bundan z teng ikki kelib chiqadi mana y ni ham z ni ham demak x kni ham qiymatini topib oldik rostdan ham qanoatlantiradimi ko'ramiz bu 4, 4, 4, 3 ta 4, 12 bo'ladi to'g'ri bu 8, 8, 8 bo'ladi 3 ta 8 24. to'g'ri ikkini to'rtinchisi nechchi 16, 16, 16. 3 ga 16 48 bo'lar ekan. bu savolning javobi demak nimadan de, foydalandik uchtalik son uchun kvadratdan va mana bu yerda biroz demak de, nima qildik Uh, algebraik shakl almashtirishlar qildik demak ikkalasi ham 12 bo'lganligi uchun demak mana bu x kvadrat qo'shilgan ygrk kvadrat qo'shilgan zet kvadrari ham 12 ga teng mana bu ifoda ham 12 ga teng ikkalasini tenglashtirib yubordik va ikkala tomonini ga ko'paytirib yubordim va biroz algebrai shakl almashtirishlar qilib mana bunaqa ko'rinishga keltirib oldim qarang bu yerda hammasi musbat son 0 ga teng bo'lyapti yig'indisi bundan xulosa qilishimiz mumkin har biri 0 ga teng bo'lishi kerak har biri 0 ga teng bo'lishi uchun bu uchala son teng bo'lishi kerak o'zaro bundan demak hammasini qiymatini topib olish Como EMAS.